Hamiga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Windows'ni musorlardan tozalashni o'rganamiz. Demak, men bu videoni oldin ham chiqarganman. Birinchi qismini ko'rmagan bo'lsangiz, albatta o'ng tarafdagi burchakka men silka qoldiraman. Bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Men u yerda juda ham ko'plab foydali usullarni o'rgatganman. Bugun ham sizlarga mana shunday foydali usullarni o'rgatishga qaror qildim va bugungi videomizni mana shular bilan boshlaymiz. Demak, keshlar qayerdan keladi? Keshlar albatta Windows'imizni ishlashi uchun juda ham muhim. Keshlarni lekin vaqti-vaqti bilan tozalab turish kerak. Demak, kesh nimaligini bildik. Kesh bu masalan Windows'ni ishlashi uchun kerak bo'ladigan sistemni fayllar yoki musorlar jamlanmasi desak ham bo'ladi. Demak, keshlarni endi qanday tozalashimiz kerak? Bugun sizlarga mana shuni 5 ta usulini o'rgataman. Demak, birinchi usuli Birinchi usulimiz juda ham oddiy va soddaroq bo'ladi, ya'ni internetdan siz CC Cleaner dasturini yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Lekin CC Cleaner dasturi pullik va bepul versiyalari mavjud. Siz bepul versiyani ishlatib ko'rsangiz ham bo'ladi. Lekin agar sizga pullik versiyasi kerak bo'ladigan bo'lsa, unda mening Telegram guruhimga o'tasiz, o'sha yerdan bemalol skrijat qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Dasturni yuklab olganingizdan so'ng uni albatta tezda ustanovka qilib olamiz. Dasturga kirganingizda sizga sodda interfeys paydo bo'ladi, ya'ni standart achiskaga o'tasiz va analiz berib, keyin achiskani bossangiz bo'ladi va musorlardan tozalaydi. Windows'imizning nastroykasiga o'tamiz va quyidagi bo'limni qidirib topamiz. Ushbu bo'limning eng pastiga tushsangiz, siz eng pastida Achistis Sechas degan narsani ko'rasiz. Ana shu tugmaga bosishingiz kerak. Lekin tugmani bosishingizdan oldin yaxshilab birinchi o'qib oling. U yerda yozilgan yozuvlarni, chunki bu yerda nimani uzat qilayotganingizni bilishingiz kerak. Hozirgi usulda C diskni tozalashni o'rganamiz. Ya'ni Windows R tugmasini bosganimizdan so'ng mana shu komandani shu yerga yozamiz va mana shu komandani yozib bo'lganimizdan so'ng Enter ni bosamiz. Bizga mana bunday kichkina oynacha ochiladi va o'zimizni C diskimizni belgilaymiz va OK ni bosamiz. Keyinchalik esa mana shu kerakli punktlarga ptichkani bosib chiqamiz. Berga bosib chiqqanimizdan so'ng esa xohlasangiz OK tugmasini bosib davom ettirishingiz mumkin yoki bu yerda yana shunday funksiya borki, sistemli fayllarni ham tozalashingiz mumkin bo'ladi. OK ni bossangiz Windows tozalashni davom ettiradi. Windows Store'ni tozalash uchun esa siz Windows R tugmachasini bosasiz va quyidagi komandani bu yerga yozasiz va OK tugmachasini bosasiz. Biroz kutib turasiz, jarayon davom etadi. Jarayon tugallangandan so'ng Windows albatta Windows Store'ga qaytadan kiradi va tozalangan holda bo'ladi. Endigi usulimda sizlarga Windows'dagi brauzerni tozalashni o'rgataman. Control Shift Delete tugmasini bosasiz va sizga mana shunday oyna ochiladi. Bu yerdan kerakli punktlarni tanlashingiz kerak. Ehtiyot bo'lasiz, bu yerda siz parollaringiz va boshqa narsalarni udalib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun albatta yaxshilab o'qib olishni tavsiya qilaman. Hamma punktlar bilan tanishib chiqqaningizdan so'ng siz albatta OK tugmasini bosib, brauzerni tozalashingiz mumkin bo'ladi. Demak, sizlarga bugun ko'rsatmoqchi bo'lganlarim mana shular edi. Video sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va buni albatta do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Hozircha menda shular edi. Ko'rishguncha xayr.